Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana kech bo'lishiga qaramasdan yangi tovarlarimiz kelgan edi. S15 jilar katta assortimentda, mana gold rangda, qora rangda va aura blue ranglari. Hamma ranglari ideal holatda. Ko'rishlaringiz mumkin. Hali bu telefonlarimiz tozalanmagan ham, Koreyadan kelgan, shunda va pechatlarigacha turibdi. Hatto kimdaqa salafalar silinmagan S15 jilar, ko'ringlar, ideal holatda. Ular 255 dollardan qilib beramiz va hammasi İdeal bir holatda. Ama sizni butun O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib bera olamiz. Xudo xolasa, mana S15 yil qora rangi, orqadagi salafallar ishlanmagan, kak noviy holatda. Keyin bizda Samsung S20 Plus'larimizdan keldi. Bunaqangi noyob ranglarda, ko'k ranglarda va juda ko'pchilik so'rashayotgan edi. S21 kamayib ketgan edi. Aynan S21 dan katta kalchestvada keldi. Bilasizlar, kompaktning elegantli dizayni, orqasi matviy bo'ladi, qo'lga zo'r o'rnashadi. Narxlarni chegirma qilib qo'ydik 365 dollardan. Samsung S21 lar. Keyin Note 20 ga chegirma qilib qo'ydik, mana Note 20. 290 dollar. Aynan Note 20 chegirmada. Note 20 Ultra'ning ideal holatdagilari va S10 larni mana 225 dollardan qilib qo'ydik. 235 dollar edi, 225 dollardan. Xohlagan ranglaring bor. Keyin mana iPhone XR ham bir dona kelibdi. Vaşı ideal holatda 265 dolar. Holatdagi 100% kafolat beramiz. Va yana yangi tovarlarimiz. Rivojdan mana shunaqa qilib ochamiz sizlar uchun. Hammasi ideal tovarlar va mana van holat A90larimiz ham kelibdi. Ideal holatda A90lar, hammasi oq rangda. Juda ko'pchilik oq rangini yoqtirishardi. Muhoshiyalari ham nosa chiroyli bo'lardi. Atiga 180 dollardan. Snapdragon protsessor 6+6 12 operativga 128 GB xotira. Atiga 180 dollarga tiniq AMOLED displeyli, tiniq bunaqangi A90 telefonlarini House Mobile'ni olishingiz mumkin. Va mana katta kalchestvada. Keyin juda ko'pchilikka qiziqarli bo'lgan aynan Note 10 modellarimiz. Note oilasida eng kompaktni, elegantni dizaynga ega bo'lgan, S Pen Pro bilan jihozlangan, 12 operativga 256 xotirali va qirrali korpus, hamma jihatdan mukammal, juda ko'pchilik ishonchini qozongan, imeykalar ofitsialni o'tgan, obnovlenni keladi, batareykasi ham cho'tib ketadi. Juda kuchli Note seriyani atigi 255 dollardan qilib qo'ydik. Katta kalchestvada bu ideal holatda hammasi ko'rib turganlar endi. Va yana iPhone'larimiz bugun ham keldi mana. Hammasi ideal holatda, qaranglar mana. Katta assortimentda, juda ham katta assortimentda, hammasi Dubaydan keldi. 100% kafolat beriladi, ishonchli. Va mana House Mobile'da ko'rib turganlar endi har kuni shunaqangi to'la tovar bo'ladi. Yangi va rabochiy telefonlarni bizdan qulay narxlarda xarid qilishlaringiz mumkin. Agar sizlarga qanaqa telefon kerak bo'lsa, bizga qo'ng'iroq qilinglar. Operatorlarimiz sizlarga batafsil ma'lumot, batafsil price list berishadi. Bemalol buyurtma beringlar. Butun O'zbekiston bo'ylab sizlarga bepul yetkazib beramiz mahsulotlarimizni. Albatta, bizda 17 yillik tajriba bor va bu yillar davomida biz sizlarga eng optimal narxlarda tovar yetkazib berish imkoniyatimiz bor. Xudo xolasa, bemalol zakaz beringlar.